Assalomu alaykum. Bugun sizlar bilan Counter Strike bozorlarini ko'rib chiqamiz. Bunda asosiy bugungi mavzular bozorlarning turlari, skinlarni sotish, sotib olish va sotilgan skinlarni qanaqa pulini naqd qilib chiqarib olish. Chunki bu o'zi Steamda mavjud emas. Masalan, men 99 dollarim pulim bo'lsa, buni kartaga chiqarib ola olmayman. Chunki bu o'sha funksiya mavjud emas Steam o'zida. Xo'sh, bozorlar 3 xil turga bo'linadi. Asosan Market, marketplace'la i abonnelikle. Hozir hammasini to'xtalasi 10 minut ichida tushuntirishga harakat qilaman tez. Xo'sh, boshladik. Asosiy Steam o'zidagi bozor. Qanaqa bozor? Bu Steamda jamiki igralar bo'lsa, hammasida skin xo'sh, la sotiladi. I igralar ham xuddi mana bir xil valyutada sotib olinadi, bir xil kashelokda. Aytmoqchi. Tak, sortirovka qilamiz. Bu yerda popularni eng ko'p pul aylanmalari kim sotib olib sotilayotgan skinlar. Keyslar, kulchlar, kapsulalar popularinda. Bu yoqda faqat Counter Strike'ga qiziq bugun hozircha bizni temamiz. Shu uchun faqat Counter Strike'ga qilib olamiz. Masalanki, xo'sh, kechagi videodagi bot yordam berdi bizga. Bot qaysi ma'noda programma, расширение, kimga qanday qulay bo'lsa. Xuddi bu yoqda men o'zim ishlab turgan, ishlagan, almashtirgan, sotib olgan saytlarimni ko'rib chiqdim va eng yaxshilari bu yerda yana variantlar bor, ularni ham o'zingiz bemalol ko'rib chiqsangiz bo'ladi. Tak, list skins bu market turiga kiradi. Bu yerda hammasi stabilni bir xil narxda. Marketplace'ga nisbatan. Bu yerda stabilni bir xil narxda. Saytni o'zi ценник qo'yadi. Siz avtomatikki, masalan, tak, prodaj skin qilamiz. Sayt o'zi sotib oladi hamma skinlaringiz. Masalan, 132 dollar. Eslab qolasiz bu sifrani. 132 dollarga sayt sotib oladi. Xo'p, xuddi shu narsa. Masalan, qo'lqoplar. Xo'sh. Steam o'ziga kiramiz. Inventar. Steam o'zida 72 dollar. 22 dollar razinsa o'rtacha. Ya, nimagaki bu yoqda tak tanlab i vivot qilib olsak bo'ladi. O'zining balansiga Listings, ilgisi Bitcoin, ilgisi kriptovalyuta tomonidan olib chiqsak bo'ladi bemalol. Xuddi shunaqa. Bu yo'llar Rossiya regionida Rossiya kartalariga chiqarsa bo'lardi. Faqat hozircha O'zbekistonda va boshqa davlatlarda xo'sh, ikkita yo'l bilan olib chiqsak bo'ladi naqd pul qilib. Ikkinchisi, Skinout. Bu ham xuddi shunaqa. Sizdan skinlaringizni sotib oladi, сразу pul o'tkazib yuboradi. Ko'rsataman. Продать qo'yamiz. Hop, bu ham pasta примерно o'sha narx. Так. Sala примерно. Мода. Так, братчик, сал тезроқ қувор дешимми? Так, бу ерда ўша ҳозир бизга келиб тушади, трейд юборишимиз билан автоматически пул балансга тушади. Балансдан, хўп, хоҳлаган бизга керакли нимага чиқарсак бўлади? Visa, Visa MasterCard-лари. MasterCard йўқ. Бу ҳам Россиянинг сайти бўлгани учун прямой Россияни карталарга ўтади и яна ko'proq varianti bor kriptovalyutaga. Dalshi. Xo'sh, GamerPay. GamerPay marketplace turiga kiradi. Xohlagan skiningizni o'zingiz xohlagan narxda sotasiz. Bu yoqda sizdan xo'sh, sizga o'xshagan qiziqqa, masalan, mamlakatga chiqsa agar, bemalol buy qilib oladi odamlar. Bu bilan buni asosiy farqi, bundan сразу sizdan sayt sotib oladi. Arzonroqqa, no, сразу sotib oladi. I buff. Buff eng katta Xitoy rinoklaridan. Bu buff market. Buff market уже nimaga? Xitoydan tashqariga mo'ljallangan. No, o'sha buffdagi bor narsalar. Tak, bu yoq ham xuddi marketplace ga o'xshab, xohlagan narsangizni, masalan, mana buni. Tak. Yoqdagi inventariga kiramiz. Biliyoruz. 177 dolarga o'rtacha
baholab turibdi. Like 49. Hammasi da har xil, chunki bu yoqda uje marketplace. Nu o'rtacha bahosi. Примерно o'sha narxda bu yoqda sotilganda. Tak. Undagi hozir. Ama sotuvga qo'ygan narsalarim, masalan, Steam'dan qimmatroq narsa sotiladigan narxlar ham bor. İyi bir adam takıza pulla nakt olalış. Hoş bu vod stres. Bir adı iki halk boyun lakin. İyi. Payınlar. Asasın üç kıl. Ne var? Pulla nakt olalış çıkarı var mahçı basıyız. Bunda bu barken boyun lakin ispatta. İyi dalış. Hamas identiç değil paçtı bir kıl. Bu stresine bitti. Kim kızın kambası korsatıyor mu? Xo'sh, masalan, olib chiqmoqchi bo'lsak pulni. O'zbekiston region. Bunda уже 6 xil. Yo'li bor olib chiqsak. Bu ham demaram juda katta marketplace. Bu yerda ham xuddi shunaqa. O'zingiz narx qo'yasiz, o'zingiz skiningiz uchun. Xohlagan narxingiz xohlasa 5000 dollar, xohlasa 3000 dollar. O'zingizdan kelib chiqib. Ya avtomatikki sotiladi. Buni yaxshi jihati bor. Demara, bu ham market, ham marketplace. Bu xohlagan narxda sotib olsa ham bo'ladi sayt sizdan. Ilija o'zingiz narx qo'ysangiz ham bo'ladi. O funksiyasi bor. Hozir сейчас mavla уже isqana pirojkida ketadi. Opsionalni o'qigan bo'lsangiz, boyagi gap. Sira sotmoqchi bo'lsangiz, masalan, xo'sh, ozgina kutmoqchi bo'lsangiz, o'rtacha mashina narxi sotilyapti. Agar sira sotmoqchi bo'lsangiz, agar 12 dollarda ketadi. Hammasi juda oson qo'yilgan. Endi dalish, bu yoqda ham skillar narx jihatdan yaxshi. Bu ham xuddi shunaqa. Marketplace. I uchinchisi, bizda nima? Uchinchisi obmennik. Obmennik farkını qarayın. 95 dollar. 95 dollar. Liskinsi 50 dollar. 95 dollar. Xuddi o'sha skin. Xuddi o'sha mening akkauntimda turgan. Obmennik. Obmennik bu yerda nima qiladi? Hozir ko'rib chiqamiz. Masalan, korzinkaga soldik. 144. Yedan sana sotmaysa, sotib olmaysa. Prosta. Xo'sh, masalan, sizga mana shu skin kerak. İyi açıladı. Ya da float. Float numaralarını. Çünkü siz gerek. Çünkü bazarda uç savada kalıyoruz. İyi karzinki git saldık. Mesela şu narsa almışladı. Kogende sizi balansız götüp getirdi. İlice atmayan kovar sizden burada ilişkin narsalarını. Mesela. O da uçan arka alıp kip koyup. Bir onu plusu minusu numa. Plusu kim? İzan sana satıp risk durmayasız. İyi sırası abmen geledi sizge. Minusu nima? Xo'sh, sizdan qimmat skin olyaptimi? Значит, ulardan ham qimmat skin olgan. Masalan, xuddi shu print streamlarni. Tak, field listed. Masalan, list skinsda. Tak. Jiggle. Tak, factory news. Minimalver. После половых. Field tested. 35 dollar. Bir yolda bolsa agar 64 dollar. 35 dollar, 64 dollar. 2.15 bir 30. Kısa çakıp etkendi. Bu abmenlik burası. Sotup sotup oluş. Hem bor. No. Asosiy işi 90% abmenlik. Dalış. İyi. Skins banki. İdintiçin ikalasının vazifası bir xil. Farklı narxlarda oynayıp duruşum oku. Görgenizde. Hudu abmen. İkalasi darajada copy paste qilgan. Masalan shunaqa bir-birini almashtirib yubordi, bir sotib, qo'lboy narsa qaytib olsangiz ham bo'ladi. Tak, 3-chi marketplace'imiz. O'sh, case money. Bunchi case money'ni ko'rdik. Tak, endi uchalasi ham bir xil prosta identichni bir xil qilib qo'ygan. Tak, case money. Tak, bunda ham iki xil rejim bor. Market bor. Marketdan primoy sotib olasiz. E-trade, trade, boyagidek obmennik. Almashtirasiz.
identični prosto bir xil. Bu shunaqa. Tak, bu yerda ham boyaga o'xshab qimmat. Qimmat narxlarda olib, qimmat skin olib, exchange qilib almashtirasiz. Pul narx naqd qilib olish pullarni. Boyaga deyli, bu saytga kirib, masalan, sotganingiz. Eng yaxshilari men uchun naqd qilib olish uchun. Xo'p, agar tez naqd qilib olish kerak bo'lsa, agar skin out bilan lead skins sırası satıp sırası nakit kovalasın. İlginize buff market var. Buff marketten kudu şuna kadar. No, bu yolda sizi skininizde klient çıkışını kutuşuyuz gerek. O zaman orta çıkıp çıkamız. İyi ketken bana. Prodavetçilerin ismi. Bu harbittesi alohida alohida odamla. İyi koygen. Boşlayın narhlarını. Dalışı boyunca. Yani kimdir flotiga qarab qo'yadi, kimdir sharoitdan kelib chiqadi. Bu yerda zapros qoldirsangiz bo'ladi, masalan, shotingizda masalan 40 dollar yoki qanchadir o'sha summa bo'lsa, zapros qoldirsangiz bo'ladi. Masalan, xuddi shu narsani bir dona i masalan 40 dollarga olmoqchisiz. Potvrdit qilsangiz agar ozgina puling yetmaydi deydi. Da, bitta nol yetmayapti. Tak, qilib qo'yasiz, kimdir kelib, masalan, kimgadir srochni keladigan bo'lsa, agar sizni sotib olishi mumkin. Bu yerda istoriya prodaj bor. Hozir o'shani ko'rib chiqamiz. 45 dollarga ham sotilgan, 46 dollarga ham. Bu yerda asosan 57, 58. Menimcha ma'nosini tushundingiz. Shu bonusni, bugungi bonusni mana bu bozorlarda bemalol harakat qilishimiz uchun suvda bamisol baliq suzgandek sizga eng muhim analyzer deylik, analiz qilib beradigan sayt, eng katta, eng gigant, eng ishonchli saytlardan bittasi Price Prime. Xo'sh, bu yerda asosan skin oldi sotish bilan shug'ullanadiganlarni sayti. Masalan, pul qilmoqchi bo'lsangiz, mana shunchagina saytlar bor. Bu o'sha hamma saytlardagi danalar bitta saytda. Boyagi top saytlardan boshlab turib eng arzonlarigacha. Masalan, qancha sizni shu plusga olib kirishi mumkin? Ili hozircha narxlar qanaqa? O'sishi mumkinmi? O'shaligicha polni, xo'sh, obzorlari bor. Masalan, oxirgi 4 kunda narx qancha o'ynagan? Investitsiya ma'nosida. Asosiy investitsiya oldi sotdilar. Hamma saytdagi donalar. Xo'sh, o'rtacha shu. Tak, necha minut yozildi videomiz? 13 minut. Agar kichik gap, agar yana savollar, qanaqadir qiziqtirar yoki o'tkazib yuborgan joylarim bo'lsa, bemalol shu kommentariyada yuzlashamiz degan umiddaman. Bu bemalol siz uchun yordam beradigan bozorlarda o'sha programma Steam Inventory Helper o'g'a o'zingiz bemalol xo'sh suzib yursak bo'ladi. Bu yoqdan bu yoqqa. Bu yoqda 2 dollar bor, ya'ni 2-3 ta ma'no bor sotib olishda. Mana shu sotib olish qiyin bo'lmasa kerak sizga. Bu narsani. Hashtag bu yoqda. Popularnost, popularnost eng ko'p sotib olinayotgan skillar, masalan. Kirsangiz, Steamdan necha pul demoqchi bo'lsangiz, xuddi mana shu narsa, ustiga bossangiz bo'ldi. Steamdagi price. Oxirgi price 3 dollar. Bu yerda ham 3 dollar atrofida sotilgan. Riskinsda bo'lsa, bemalol olmoqchi bo'lsangiz, yana daje naklaykalar narxlarigacha bor. 2.42. 60 sent foyda. Также uni ham aytib ketishim kerak deb o'yladim. Agar Steamga pul tashlamoqchi bo'lsangiz, mana bunaqaga o'xshagan saytlarga, masalan, 50 dollar tashab, har xil skillar sotib olib, masalan, bular VGD'da sotadi. Ayrim skillar bor, o'zi yozib qo'ygan. Steamdan 30%, 21% arzon. O'sha skinlarni olib, Steam platformasida sotsangiz bo'ladi. Xuddi men qilgandek. Tak. Hozir ko'rsataman. Istoriya sotib qilamiz. Men 7 mart kuni sotgan skinlar, 7-6 mart polni danalar turibdi. Oxirgi sotgan skinlarim.
O'shani hisobiga 99 dollar yig'ildi bizda. Sotib olgan barcha skillar. O'rtacha taktika bu yoqdan sotib olib, o'rtacha eng kami 15 foizdan 20 foizgacha ko'proq pulda ishlasangiz bo'ladi. 100 dollar emas, 120 dollar bo'lib tushadi. Bu yoqda qimmatroq sotishi evaziga. Shu, radnoylar, ko'rishganda ko'rishguncha, hammaga rahmat. Foydam tekkan bo'lsa, obязательно like, yo'q bo'lgan bo'lsa, dislike. Tak. Yana aytmoqchi. Hozir. Tak, Telegram'da bizda pastda opisaniya videoni opisaniyasida Telegram bor i men bu linklarni ham tashlab qo'yaman, asosiy linklarni, saytlarni. Pastda Telegram bor. Telegram kanalimizda o'tgan videoda ham rozigrish ketyapti, bu videoda ham rozigrish ketyapti. Hozir ko'rsataman. Tak. Kanalimizga qo'shilasiz degan umiddaman. Agar qiziq bo'lsa, просто like bosib, bu videoda ham 50 ta like yig'ilsa, agar сразу o'ynavoramiz. Odam kam, yutish ehtimoli menimcha yuqori bo'ladi. 10-15% easy skin yutib olishingiz mumkin, aziz do'st, obunachi, foydalanuvchi. Shu, xudo xolos keyingi videolarda ko'rishganda ko'rishguncha, streamlarda.